Qizlarjonlar, hamma kutgan bizani retinol набор imiz chiqdi, sotuvga keldi, qizlar. Retinol bu ajinlarga qarshi kurashadi va kollagen sintezini oshirib beradi. Shu jumladan bizani iqlimga judayam mos. 25 yoshdan boshlab ayol qizlarimizni hamma teri, yog'li, aralash, комбинированный, quruq teri, hammasi ishlatsa bo'ladi. Chuqur ajinlargacha yoyib beradi. Terini tiniqlashtiradi, elastikligini oshirib beradi, qizlar. Tarangligini ham mustahkamlab beradi. Terini qavatini tiklab, qattiqlashtirib beradi va ajinlarni yoyadi, qizlar. 100% ajinlarni yoyib beradi. Effekti bo'lgan bizani retinol набор imiz keldi. Набор imizda умывалка si, toneri, qizlar, va ertalabki, kechqurungi kremlarimiz bor. Buni набор qilib ishlatasizlar. Умывалка sini ertalab, kechqurun, tonerini ham ertalab, kechqurun. Ertalab kunduzgi kremni surasizlar, kechqurun kechki kremini surasizlar.